Ota-ona o'lganda odam nimaga yig'laydi bilasizmi? Siz nima deb o'ylaysiz? Nimaga yig'laydi odam? Afsus. Yo'q. O'zingizga rahmingiz keladi. O'shandan yig'laysiz. Bulasiz qolganingiz uchun. Bular o'lgani uchun emas, siz bulasiz qolganingiz uchun yig'laysiz. Egoizm. Har bitta odam shunaqa ekan. Siz qachon yig'laysiz ular deb? Men ko'rganman, onam qatlarida shunaqa og'rigan, lekin menga ko'rsatmaslikka harakat qilganlar, men kirib yig'lardim. Тогда из-за нее плакал я. А когда она умерла, я плакал, что я без нее остался. Ularsiz qolib ketganimga yig'ladim. Bu hayot endi men ularsiz kechiraman oxirigacha. Shunga yig'laymiz-ku.